Afg'on, arashan, o'zimizni jaydor o'zbekona qo'ylar, aralash quralash. Qo'chqor bular, ha, yo soliqmi? Hammasi soliq, ha? Ha, qo'chqor aralash. Qo'chqor aralash. Afg'onimizni 6 million so'm kami bor, arashanni 5,5 million so'm kami bor ekan. Bunisi esa arashanga chapishgan deyapti. Qo'chqorlar nechi puldan aka? O'ziga qarab 3,5, 4,5 kami bor. 3,5 million, 4,5 million kami bor. U qora soliqlar nechi puldan? 2,5 kami bor. 2,5 milliondan kami bor. Obunachilar. Yeb-ichlar joyidami aka? Bir hafta. Bir hafta sinovi bor. Nomeringizni qoldirsak bo'ladimi, bo'lmaydi? 33lik 252. 252 03 30. Ismingiz? Kim? Abdulloh. Habibullo aka deb murojaat qilasizlar, yoshlari katta, O'zbekiston vaqtini inobatga olgan holda. Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, bekordan bekor bezovta qilmasliklarini so'rab qolardik. Olarman akalar, telefon qilinglar. Bekordan bekor bezovta qilmanglar. Qirg'izistondan o'tgan qo'ylar ekan, zot qanaqa desak, qirg'iz qo'ylar deyapti. Qirg'iz qo'ylar deyapti ekan. Uzun uzun yaxshi qo'ylardan ekan mana. Aka, bular tish yorganmi? Aka? Tish yorganmi bular? Yo'q, yo'q, ha. 2 yashar, 4 yashar qo'ylar. Ha, 2 yashar, 4 yashar qo'ylar ekan. 4 milliondan kami bor ekan, yeb-ichlar javob deyapti. Akamiz narada gaplashayotgani uchun ko'p bezovta qilgimiz kelmadi. O'zbekona qo'ylarimiz, mesni jaydarlar. Kallasi oq va mononisi 28, 2 million 800 mingdan kami bor. Orqadagi ikkita qoramiz esa 2 million 300 mingdan kami bor ekan. To yeb ichlar joyidami? Pit, miyasida qurt, gang degan narsa yo'q, ha? Bo'ldi. Bir hafta sinovi bilan mana. Bularimiz soliqlar. Hurmatli obunachilar mana. 6 ta qo'chqor, 3 ta soliq. Qo'chqorlarimiz 2,5 milliondan, solig'imiz esa 2 milliondan. Qo'y suyi nechi pulga berib yuborasiz, o'ptimi desam 2 milliondan berib yuboraman deyapti. Hurmatli obunachilar. Ana jingalagi ketmagan qo'zilarimiz. Ular 2,5dan. Qolganlari 2 milliondan qo'chqor. Aka, nomeringizni qoldirsak bo'ladimi? Bo'ldi. Bola soliq, inasi shu ko'rinishi. 3 million so'm kami bor ekan. Tak. Suv soliqlar, ha, ina bolalar. Ina bolalar 4 milliondan 4,5 milliongacha, qolgani 3,5 milliondan deyapti. Mana, hurmatli obunachilar. Aka, yeb-ichlar joyidami? Ha, yeb-ichlar. Ay, gangmasa bular, ha? Hamma yo'q joyida. Bo'ldi. Inshaalloh hammasi joyida deyapti. Optim olganga 4 milliondan beraveramizmi optim olganga? 4 milliondan beraveramiz ekan akalar mana. Ikkita ena bola, bolalari qo'chqor, bitta ena bolani esa bolasi soliq. Yeb-ichlar joyidami tog'a? Bir hafta sinovi bormi? 10 kun ham beradi. Bo'ldi, 10 kun ham sinov beramiz deyapti. Bolalari qo'chqorlar nechi pul deyapmiz? Ha? Bolasi qo'chqorlarni Hammasi narxi bir xil, 5,5dan deyapti. 5,5 milliondan kami bor ekan mana. Soliqmi, qo'chqormi 5,5 milliondan kami bor deyapti. Qo'y qo'y. Shakir! Dur. Bolasi qo'chqor. 4,5 million so'm kami bor ekan. Ikkovsi ham bo'g'oz soliqlarimiz. 3 milliondan kami bor. 6 million. 58 ga bermabdi akamiz, tog'amiz. Tish ikkovi ham. Ikkovsi ham ikki tish. Ikkovi ham ikki tish. Mana. Yeb-ichar joyidami? Savay bir yeb ichishga javob. Javob, bir hafta sinovi bor. Bo'ldi, bir hafta sinovi bor ekan mana. Sori degan zotli qo'ylarimiz mana. Nechtasi suvay dedingiz? Beshtasi suvoy. Bittasi suvay, qisir. Ha. Qolgan beshtasi? Ena bola. Bittasi ena bola. Bolalari ham sog'liq, ha? Sog'liq, sog'liq. Ha. Sog'lig'i bor, qo'chqori bor. Bo'ldi, aralash. Ena bolalar nechi pul dedik? Ena bolalar 5 kami bor deyapti. 5 million so'm kami bor. Ha, suvaylarni? Suvaylar 4 million kami bor. 4 million so'm kami bor. Uyda yana 100 ta bor shulardan deyapti. Hurmatli obunachilar. Qiziqqanlar uchun hozir telefon nomerlarini qoldiramiz. Mana oldindan yaqindan qilib qo'ysak. Yeb-ichlar joyidami? 70 joyda kam. Bir hafta sinovi bor, ha? Bir hafta suvoy olib kelaveradi qayta. Bo'ldi. Uydagilar ham ena bolami yo Ena bolasi ham bor, suvoyi ham bor. suvaylar nechta ular? 6 tishdan. 6 tishdan ular. Hamma 6 tish. Ha, hammasi 6 tishdan. Bo'ldi. Telefon nomeringiz 95 ming. 95 lik 014 014 67 04. 67 04. Ismingiz? Ahliddin. Ahliddin aka deb murojaat qilasizlar. O'zbekiston vaqtini inobatga olgan holda bekordan bekor bezovta qilmanglar akalar. Olarman akalarimiz telefon qilib kelishib, dastavkasini ichida qilib beramizmi? Kelishib qolsak. Kelishamiz. Kelishib qolsanglar dastavkasi ichida mana. Bir obunachilar. Bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq egizga tug'ilgan ena bola qo'yimiz. Aka, yeb ichishlar joyidami? Yeb ichishlar joyidami? Bir hafta sinovi bormi? Bir hafta sinovi bormi? Bo'ldi, 10 kunga sinovi bor deyapti. 5 million so'm kami bor ekan, 4,5 million so'mga berilmabdi. Oltita suvi qisir sog'liq, bitta ena bola qo'yimiz. Bitta kam zo'rdan ekan. O suvi sog'liqlar nechi puldan? Bular 2,5dan mana uchovi. Uchosi 2,5 milliondan. Va ena bolani 4 million deyapmiz. Bolasi qo'chqar sog'liq? Bolasi qo'chqor. Bolasi qo'chqar mana. Dalil gapir, dalil. 4 million so'm kami bor. 2,5 million. 3 milliondan kam. 3 milliondan kami bor. Va uchtasi nechi pul dedingiz? Bular 2,5dan deyapmiz. 2,5 milliondan kami bor, ha, bo'ldi. Yeb ichishlar joyidami? Hamma yo'q joyidagi. Tish yorganmi? Yo'q, qo'zi. Qo'zi, ha? Aralashmaysiz. Hammasi qo'zi. Qo'zagi hammasi. Suvoy soliqlarimiz qisir hammasi. O'zi javob kanga. Bunisi 4 tish, bunisi qo'zi, bu qolganlar 2 tishdan ekan. Voy, ikkovsi nechi pul dedik? 4dan kam. 4 million so'mdan kami bor. Bular Bular 3,5 kam. 3,5 million kami bor oqimizi. Bular 3 million kam bor, bular 5 million kam bor. Bo'ldi. Molni 3 million kami bor. Mol ko'kda 32, 3 million 200 ming kami bor. Bu 5 million kami bor. Bu nimaga qimmat? Bu Hisorda. Ha, sori, zotdor. Bo'ldi, zotdor sori, soridan ekan. Buni bu ham ikki tish, ha? Shunaqa. Ha, ikki tish. O'zimizni jaydar ikkita suvoy sog'liqlarimiz, qisir ikkalosiya. Yeb-ichishlar joyidami? Yo'q, sog'liq. Bir hafta sinovi bor, ha? Bo'ldi, bir hafta sinovi bor. Nechi puldan dedik? 7 million ikkovi. Ha, 3,5 milliondan 7 million kami bor ekan mana. Bozor qildimi? 5,5. 5,5 qildi. 2 750 000dan qilib bermabdi. Bola sog'liq. Yana bola qo'yimiz. 5 million so'm kami bor ekan. Olarman akamiz 4 million so'm qildi. Demayapti. Zoti o'zimiz gaydarmi? Keyingi o'zimizni jaydari soliqlarimiz qisir ekan. 2,5 milliondan 5 million so'm aka. Yeb ichishlar joyidami aka? Zo'r, hamma yo'q yeb ichishlar. Bir hafta sinovi bor, a? Qo'ylarimiz. Qachon chiqadi endi bu videolar? Abitagi inshaalloh. Turasizlarmi? Vodiolex. Nima, qanaqa, nima? Vodiy Olix. Sog'lommi bularingiz? Qo'chqor. Qo'chqor, a? Qaqqasi ko'rinmayapti deydi. Tagini ham hali tagi. Bo'ldi. Так, ikkita qo'chqorimiz, akalar. Video davomida jahazir uzilib ketib qoldi. Necha puldan deyapsiz? Ular 3,5dan deyapmiz. 3 million 500 mingdan 7 million so'm kam bor. Baraka bo'lgan qo'ylarimiz 78 bo'pti, 7 million 800 mingga bo'pti. Tish yormagan hali qo'zi qo'chqarimiz. Yebchilar javob deyapti. Kavshanishidan bilsanglar bo'ladi. 5,5 milliondan 11 million so'm deyapti ekan. Bozor qildimi, qilmadimi? Qildi, 88 qilish. 8 million 800 qildi. 4 million 400 dan berdi. Bermadingiz. Yoshiga to'lmagan, tishi yorilmagan qo'zi qo'chqorlarimiz mana, hurmatli obunachilar. Ko'ringlar. Tog'a, yeb-ichlar joyidami? Bir hafta sinovi bor a? Bo'ldi, bir hafta sinovi bor. 3,5 million so'mdan kami bor ekan. Bozor qildimi? Ha, bo'ldi, hali bozor qilinmabdi. Bittasi 3 yashar, qolgani qo'zi qo'chqar. O'zimizni akamizdan har doim javob beradi. Bu ko'zi yaxshimi? Hamma yo'g'i yaxshi. Ko'rishi Dar tomoni. Ujuzaga borib kelgan. Ha? Ujuzaga borib kelgan. Ha. Davolashga. Bo'ldi. Qon juda qon ekan xolos. Yebchilar joyida. Aka, Vodiy Olex. Olex. Yebchilar joyida aka. Hamma yo'g'i joyida. Bir hafta sinovi bor. Bir hafta Bo'ldi. sinovi bor. Bo'ldi, bir hafta sinovi bor. Ko'rib, mana shu kiloga desa kiloga beramiz. Bo'ldi mana. 60 mingdan. So'y desa so'y beramiz 110 mingdan. Ha, bo'ldi mana. Hamma varianti bor ekan, hurmatli obunachilar mana. Asl variant kerak bo'lsa bor, hammasida. Kalla go'shti yeyman desa kalla go'shti bor. Aka, endi nima necha million deyapti? O hammasiniki bor. Endi hamma Bo'ldi. mahsulot hayvon. Bo'ldi, necha Haqiqatni gapirish kerak. bo'ldi, necha million deyapmiz? Ularni mononi 4,5 million deyapmiz. Monon ikkovini 4 milliondan deyapmiz. 4,5 million so'm, 3 yasharligi, mo ikkita qo'zimiz 4 milliondan, oqimiz Oqimiz 3 million. 3 million so'm kami bor. Qo'zi. Mana. Hurmatli obunachi. Nomeringizni qoldirsa bo'ladimi? Nomeri ha 90lik 90lik 73 173 23 25. 23 25. Bu akamiz har doim yaxshi qo'ylardan chiqadi. Mana ikkovimiz bitta tashlab qo'ydik. Mana bo'ldi. Akalarimiz bor. Mana shu akamizni zotdor qo'ylar ham chiqadi, yaxshi qo'ylardan. Bo'ldi. Like bosing deb qo'yingchi bo'lsa. Bo'ldi. Gulsin mana shu bola. Bo'ldi. Tish yormagan 10 oylik qo'zi qo'chqorlarimiz. O'zimizni jaydar zotdor qora qo'chqorlardan. Akalar, Qurbon hayiti ham mana ro'zadan keyin Qurbon hayiti ham yaqinlashib qolyapti. Qurbon hayitga niyat qilib baqib so'yaman deganlar uchun akalar mana. Uka, yeb-ichlar joyidami? Hammasiga garantiya bor aka. Hammasining garantiya bor, bir hafta sinovi bor a? Bo'ldi, bir hafta sinovi bor yeb-ichlariga. Necha puldan deyapsiz? 4,5 milliondan kam bor deyapmiz. Optimiga 4,5 milliondan kam bor. 4dan bitami? 4dan bitadi. Bitadi. Dastavkasi ichida qilib berasiz. Bo'ldi, dastavkasi ichida 4dan bitadi mana optimiga. Telefon nomeringiz 90lik 90lik 269 269 33 33 34. Ismingiz? Farhod. Farhod bey deb murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston vaqtini inobatga olgan holda yana takrorlab aytamiz. Bekarchilar bezovta qilmanglar, akalar, ukalar, obunachilar, kuzatuvchilar. Olarman akalarimiz mana bittaga, ikkitaga bezovta qilmanglar. Kamida 3 ta odam, 3 ta qo'y olgan odamga dastavkasi ichida. Yoshiga to'lmagan, tish yormagan qo'zi qo'chqorlarimiz mana akamiz o'zidan. Chiroyli etlar yaxshi. 5 tasi sizdan ekan, 5 ta. Ko'ringlar. Yeb-ichiga javob deyapti. Telefon nomerimgacha beraman deyapti. Bir hafta sinov olaveradi, bemalol deyapti. Ularni kilosi 55 mingdan, arzonroq bo'lsa kelaveringlar. Trivesimi? Trives. Bo'ldi. Necha million deyapsiz, aka? Uchovi to'rtda. Uchalasi 4 milliondan. Bu ikkitasini 3,5 milliondan kami bor. Bo'l. 4 milliondan kami bor, 3,5 milliondan kami bor. Tish yormagan qo'zi qo'chqorlarimiz. Akalar, zotdor o'zimizni o'zbekona qo'ylar ekan lekin. Zoti yaxshisidan. Pakana, pachaq, kalta qo'ylardan emas. Hali tish yormagan. 4,5 million so'mdan kami bor ekan. To yeb-ichlar joyidami? Bir hafta sinovi bor-a? Bor, bir hafta sinovi bor. Bemalol. 2,5 yashar qo'chqorimiz. Yeb-ichlar joyidami? Bir hafta sinovi bor-a? Bir hafta sinovi bor-a? Bo'ldi. Jonivor mana, dadil, tetik, ko'z tegmasin. Necha pul deyapmiz? Buni 42 deyapman, kami. Men olmayman. Videoga 42 demasa 4 million so'm kami bor deng. 4 million so'm kami bor. Ana. Yaqin qilib aytyapti. 3,5 qildi olarman akalarimiz. 3,5 ga bitmadi lekin savdoyimiz. Qo'chqorlarimiz. Aka tish yorganmi? Yo'q. Hali tish yormay, qo'zi. Qo'zi qo'chqorimiz mana. Necha puldan deyapmiz aka? 4 kami bor. 4 milliondan kami bor. Yeb ichib joyidan bir hafta sinov bor. Necha pul qildi olarman akalarimiz? 3 dan pul. 3 milliondan pul berildi. Bermadingiz. Ismi Asadbek.